General MakArtur uning yelkasini qoqib qo'ydi. Assalomu alaykum, aka. "Tinchlaning, azizam, tinchlaning", dedi u. "Sizga ishonamiz. Axir o'sha nusxa shunchaki telba. Uning joyi jinnixonada." Agata Kristi jiyan. Aka, shu el qatori ideya kerak menga. Siz zo'r ideya beradi deb eshitdim. Aha, nima ideya kerak? Bloger bo'lmoqchiman, aka, shu desangiz. Obbo, sanammi? Ha. A, bo'l. U qarshilik qilyapti. Nima qilsam bo'ladi? Qanaqa kontent, qanaqa olsam bo'ladi? He, kontent to'layapti-ku, jiyan. Qara, nima qilsang ham bir manfaatli kontent olib qo'ymagin. Birovga foyda moydang tegib qolmasin, bo'ptimi? Bo'lar bo'lmas boshqa narsalarni qo'y. Keyin internetda хейт bo'lib, хайп bo'lib, trendda yurgan narsalarga "Men mana shu narsaga munosabat bildirmoqchiman" deb birov so'rasa so'ramasa burningga tiqavergin o'sha temaga, tushundingmi? Hmm. Qiz bola bo'lganingda zo'r bo'lardiku, ya. Nimaga? Shu yoq buyog'ingni ochib, sal yoq buyog'ingni ko'rsatib, bir haftada bir 400 mingta подписчик yig'ib, reklamani bosib tashlaverardik onasini. Voy, voy. Aka, yoshligimda qiynalganman deb chiqsamchi? Yoshligingda qiynalganmisan o'zi? Yo'q. Zo'r fikr. Sen o'sha blogersan, seni kallang yaxshi ishlayapti, bos. Keyin ora orada bir ehson pehson qilginda, kartacha partacha qo'yib, "Muslimaxonga yordam" deginda, bang bang pullarni tushirda, bir 500 mingga bozor qilib berib, qolganiga bir iPhone payfoncha olib yuborsang ham bo'ladi, tushundingmi? Tushundim. Keyin reklama olsang, esingdan chiqarma, bir boshingni qotirib, bir kreativ ideya qilib o'tirmagin. "Bugun sizlar bilan bir balo kiyim do'koni haqida gaplashamiz, bugun sizlar bilan bu narsa o'quv markazi haqida gaplashamiz" deb, mana shunday qilib, bir xil qilib, inkubator qilib reklamani olaver. Soqqasini uyalmay so'ra, tushunding a? Keyin barterga ishla birinchi, gadayga o'xshab restoran restoranga kir, ovqatlanda o'rniga "Men, aka, reklama qilib beraman" de, gadayga o'xshab yalin. Короче, bloger bo'lish qiyin emas, jiyan, tushunding a? Tushundim, tushundim, aka. Xayoling chalg'mayaptimi? Yo'q, sizni shogirdingiz man. Ya, juda oson. Shu umuman hech kimga foydasi tegmaydi degan narsalarni qilaverasan. Ha? 2 haftadan keyin blogersanda. Bo'ldi. Lekin esingdan chiqarma buni, manfaatli manfaatli narsa qo'yib, kallang rivojlanib ketib, birovga foyda moydang tegib qolmasin, tushunding a? Tushundim. Молодец, jiyan. Xizmatlar bo'lsa, kelaversan.